Orqasiga kelib tikib ketishadi. Voy, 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 кулак berib yubordi друзья mizga. Tez, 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 top оружие ni. Voy, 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 tepada ham yo'q. No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. U mana, bo'ldi, дробаш topildi. Qani, qani, ular kelsin Keyin endi. Оружие beraman. E, rahmat, ukajonim, boringizga shukur. Peshonangizdan o'pib qo'yardim, xalq qarab turibdi. O'qini ham bering-da endi. E, rahmat. Faqat оружие deganingizga man o'qni bermaysiz deb o'yladim. Оружие bor, lekin uni тварь lar yo'q. Iya, iya, kalamush inidan Ha, shuni chiqdi. tugatib qo'yay, chiqaman. Akine, o'g'li shunda mana shu o'yinni bitirib olsin, chiqadi. Ja chiqmasa, o'zim chiqaraveraman. Alish, qattasan, крыса? O, assalomu alaykum, брат im, qandaysiz? Iye, Alish, iye, tekizib qo'y. Домой, ukajonim. Kechirardim agar otmaganingni ham. Ukam, sanga qoldirdim. Ja haddingni oshma lekin. Qani buni sherigi? Topib olsam lekin. Iya, tualetda odam bor ekan. Aka, bo'lib qolmadingiz mabodo? Sal qistab turuvdi. Iya, iya. Aka, men bilmadim to'g'risi. Aka, iltimos, kechiring. Hech kim yo'q deb o'ylovdim. Atak parasat ham molliki ekanda boru, artmay, yuvmay shundoq chiqib keldingiz. Keyin faqat shu odamni otib olaylik, o'zim tepib chiqaraveraman. Shundoq ruxsat bering. Alo, aka, to'xtang, otmayman. Alo. Aka, aka. E, мужик ekansiz. Man sizni bir beparasat deb o'ylasam, tuppa tuzuk Viktor ekansiz. Qani? Bola taktikani e'tibor. Hop, ye, aka, aka, hazillashdim. Брат im, siz cho'chimang, mani shunaqa tutqanog'im bor. Qaranglar, hop, bitta неожиданка tiqib olaman. Bu брат imizga katta saboq bo'ladi hayotda. O, op, voy. Aka, aka, aka. Tushunar ekansiz. Op, ye, oqmadi. Ma, ma. Ha, тварь, man seni o'ldirmoqchi edim. Hamma haqiqat shu. Va o'qim ham qolmabdi. Kuda qochasan? Choq 100 dollar. Ukam, ko'rdingmi? Bu hayotda hamma narsaga ham ishonib bo'lmaydi. Lekin ishonchli narsalar ham bor. Masalan, Sorry UC Service. Tezkor, ishonchli va eng muhimi, juda ham arzon narxlarda yuz sotib olishingiz mumkin. Agarda video yoqqan bo'lsa, bir dona like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Va yana